Joriy yilning shu vaqtiga qadar Namangan viloyati hududida 189 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan bo'lsa, ularning 27 tasi bolalar bilan bog'liq hodisalardir. Ana shunday avtohalokatlarni oldini olish, bolalar orasida yo'l harakati qoidalarini keng targ'ib etish maqsadida Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari maktab va bog'chalarda muntazam targ'ibot ishlari olib borishmoqda. Bu galgi targ'ibot uchrashuvi Davlatobod tumanida joylashgan 46-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lib o'tdi. Yo'l Patrul xizmati inspektori tomonidan bolajonlarga yo'l qoidalari turli qiziqarli tasvirlar va o'yinlar ko'rinishida tushuntirib berildi. Qoidalarga befarq bo'lmagan tarbiyalanuvchilar esa o'zlarining svetofor hamda yo'l belgilari haqida yod olgan maxsus she'rlari bilan inspektorni lol qoldirishdi. Endigina 5 va 6 yoshga kirgan bu bolajonlarning yo'llarda qanday harakatlanish kerakligi to'g'risida bergan javoblarini qoida buzishni xush ko'ruvchi ayrim kattalar ham o'rganib olishsa zarar qilmaydi. Svetoforlarni, yo'l chiziqlarini, zebra chizig'ini o'rgandik. Qizil yonsa to'xtash kerak, sariq yonsa tayyorlanish kerak, yashil yonsa yurish kerak. Piyodalar o'tish yo'lagida Mashinalar to'xtab turishi kerak. Piyodalar o'tishi kerak. To'pni katta yo'lda o'ynamaslik kerak. Mashinalar ketganda, mashinalar oynaga qarab, karlarni kirgizish kerak emas. To'p o'tish kerak emas. Mashina urib ketadi, avtohalokatga uchraydi. Yo'ldan ketayotganda abani yoki dadani qo'lini ishlab yurish kerak. Men katta yo'lda hech qachon endi o'ynamayman. Yo'l qoidalariga amal qilaman. Targ'ibot uchrashuvi yakunida rangli yo'lboshchi mavzusida rasmlar tanlovi ham o'tkazilib, bolalar svetoforning o'ziga xos ko'rinishini suratlarda aks ettirdilar. Bu kun Nazira Olimjonova va Usmonxon To'xtasinov Namangan.